Bana aksariyat holatlarda shunaqa savol so'rashadi. Qanday qilib spermani deb yozishyapti, harakatchanligini oshirish mumkin? Uy sharoitida qanaqa mahsulotlar yoki dorilar ichsa o'sha yaxshi bo'lib qoladi? Shu savolga batafsil javob bersangiz debdilar, mayli. Men tushuntirishga harakat qilaman. 21. asr kelganda endi mana 50 yil bo'ldiki uruglarni, spermatozoidlarni bilib olinglar, hamma bilish kerak, ikkita funksiyasi bor. Birinchi funksiyasi bu harakatlanib, ya'ni transport funksiyasi. Harakatlanib tuxum hujayrani oldiga yurib kelishi. Bu transport, ya'ni bir nuqtadan ikkinchi nuqtaga o'sha spermatozoidni boshini ichidagi eng kerakli yurakchasini obor qo'yish. Shu nima obor qo'ygandan transport funksiyasi tugaydi. Keyingi funksiyasi, eng asosiy funksiyasi bu spermatozoid yuragini butun bo'ladigan bo'lsa, boshqacha aytsa, tuxum hujayrani otalantirishga, urug'lantirishga o'sha to'la to'kis qobiliyati bo'ladigan bo'lsagina bu urug'lanadi va bizda embrion hosil bo'ladi. Agar bepushtlik bo'ladigan bo'lsa, bizda xalqimizda tushuncha bor, bu spermatozoid harakatchanligi qanaqa bir protsenti borki, shu protsentdan yuqori bo'ladigan bo'lsa, bola bo'ladi degan tushuncha bor. Mutaxassis bo'lgan bo'lmagan doktorlardan menga darsa mana o'sha kasbdoshlarim ichida, darsa professorlardan ham bor, o'g'limda mana shunaqa ekan, protsenti shuncha ekan, bola bo'ladim degan savol keladi. Bu chunki mutaxassis bo'lmagandan keyin shu urologlarda ham xuddi shunaqa tushuncha bor. Demak, bu qanaqadir o'sha protsenti borki, buni oldiga yetib kelmasa homila bo'lmaydi. Baxtga qarshi shuki bu transport funksiyasini uzi nimani hal qilganimizga, agar darsa 0 qimirlaydigan, bitta ham urug' bo'lmaydigan bo'lsa, o'sha joyda turaveradigan bo'lsa, buni olib, buni ichiga oldiga olib kelib qo'yish, ustiga solib qo'yish yoki uni ichiga solib qo'yishga uzi 45 yil, 50 yil bo'ldi butun dunyoda qabul qilinganiga. Buni transport funksiyasi bugun zamonaviy tibbiyotda muammo emas. Lekin u to'g'rida ham hali gaplashib o'tirish mumkin, transport funksiyasini ham qanday qilib yaxshilash to'g'risida. Eng asosiysi tekshirganda buni ichidagi o'sha yuragi butunmi yo'qmi, buni otalash qobiliyati bormi, uchishni oladimi tuxum hujayrani, shuni tekshirish kerak. Zamonaviy tekshirishlar qilganimizda o'sha tuxum hujayrani ichidagi yurakchasini tekshiradigan bo'lgan biz hozir. 2021 yilda protokolida shu yurakcha butunmi yo'qmi, buni ichidagi xromosomasi butunmi yo'qmi, shu narsa ko'rinadi. Agar shular butun bo'lsa, muammosi bo'lmaydigan bo'ladigan bo'lsagina, demak buni urchitishga ishlatish mumkin. Eko qilasizmi, eksi qilasizmi, demak bu funksiyadan o'tish mumkin. Xo'p, nimaga endi o'sha harakatchanligi buzilgan bo'ladi? Hech qanaqa bitta dori yoki siz ichsangiz, haliga ko'plar men o'sha plan baby ichdim, yordam bermadi, er xotin ichdik, boshqa qildik deydi. Buni siz diagnoz qilmasdan turib, telefonda telefon qilib so'raydigan bo'lsangiz, maqsad dori sotish bo'lsa, sizga har qanaqa holatda shu dorini ichgin deb aytaveradi. Endi buni oldin diagnoz qilish kerak. Nimaga bu urug'ni harakatchanligi buzilgan? Misol uchun urug'ni o'sha paydo bo'lishini oladigan bo'lsak, bu meiyoz, mitoz stadiyalari bo'ladi. O'sha stadiyadan o'tgandan keyin urug' paydo bo'ldi. Lekin shu urug' paydo bo'lgandan keyin bu yetishishi bor. Ya'ni ulg'ayishi bor. Chaqaloq bo'lib tug'ildi-ku, hali o'zini boshqaradigan haligi yigitga yoki ayolga aylanmadi. Ana o'sha davr demani urug' chiqarish kanallarida va o'sha predatka deymiz, nimani predatkaning ichida bular yashab o'sha yetik davriga, ya'ni maktabga o'tib, yetik davriga yetib boradi. Ana o'sha holat bir oyga yaqin davom etadi. Ana shu paytni ichida bu oziqalarni olish kerak. Shu oziqalar o'sha predatkaning ichida bo'ladi, shundan oziqlanib yetilish bo'ladi.
Endi sizda genetik o'zgarishlarni hisobiga yoki epigenetik hayot davrida genlaringizni buzib yuboradigan zaharlanishlar, har xil moddalar, yemoq, ichmoq noto'g'riligidan sizda bu shunaqa o'zgarishlar bo'ladigan bo'lsa, buni to'g'ri diagnoz qilib topib olganimizdan keyin qanaqadir o'sha preparatlar bilan birga agar o'sha toksik holatlar bo'ladigan bo'lsa, epigenetik holatlar bo'lsa, masalan o'sha toksik holatlarni, epigenetik holatlarni tozalab yuboradigan o'sha olib chiqib ketadigan o'sha dorilarni kompleksidan foydalanib, masalan davolash mumkin. Hech qanaqa bir mana biz aytamiz, qanaqadir bitta dorini ko'rsak, tarkibida masalan o'sha bepishlikni davolashda ishlatilgan aminokislotalar, mikroelementlar bor ekan degan. Lekin bu sizga hamma holatda bepishlikda yordam beradi degan narsa emas. Shuning uchun ham o'sha plan B'ni olib ichganim bilan menda yordam bermadi degan juda ko'p yana bemorlarimizdan alamli o'sha jahli chiqqan holatda menga kelishib yozishyapti. Men o'sha narsani sizga bepishlikni har qanday holatida qabul qiling deb aytmaganman. Uni tarkibini qarab turib, o'sha tarkibidagi o'sha bepishlikni davolashda ishlatsa bo'ladigan moddalar borligi to'g'risida xabar berganmiz va to'g'risida gapirib o'tganmiz. Lekin mana uzoq yillar qilinayotgan o'sha isledovaniyalarda bularni yarim yil, bir yillab o'sha qilingan isledovaniyalarda o'sha har qanaqa dorini o'sha sifati borligini o'shani biz masalan dokazat qilib berishimiz kerak. O'zi aslida o'sha dunyoda ikki xil preparatimiz bor, bittasi o'sha profirtil deb aytamiz, masalan bu to'g'rida ko'p gapirib o'tamiz, boshqa qildirib o'tamiz. Mana bunisi profirtil ayollarga chiqargan formasi, bu profirtil erkaklarga chiqarilgan formasi. Dunyoda o'sha bitta qabul qilingan yagona dori shu hisoblanadi. Men reklama qilish niyatim yo'q, ya'ni bu dorini ming masalan analogini chiqarganingizda ham bir narsani chiqarganda ham hech qachon o'sha asosiy buni zavodda qanaqa chiqargan bo'lsa hech kim bu narsani chiqarib ololmaydi, bunaqa sostavini ham qildirib berolmaydi. Endi nima qilish kerak? Sizga o'sha bepishlik bo'ladigan bo'lsa, bir yil agar doimiy jinsiy aloqada bo'lib turib homila bo'lmayotgan bo'lsa, birinchi bo'lar bo'lmas joyga bormasdan qatta o'sha dunyo vrachlar tashkilotini protokoli bo'yicha tekshirish mumkin bor joyga borish kerak. O'sha yerda sizga o'sha tekshiruvlarni qilib berish kerak. O'sha tekshiruvlarda aniq buni e'tiborlarda transport funksiyasi qanaqa va buni demak оплодотворяющий deymiz, demak otalik urchitib berish xususiyati qanaqa? Nima o'zgarishi bor? Oldin shu narsani bilib turib, undan keyin o'sha aniq nishon bilingandan keyin davolash mumkin bo'ladi. Hech qanaqa dori yoki, demak, uyda siz yoki borib qanaqadir reklamamni ham olib ichsangiz sizga yordam beradigan. Bilib qo'yingki, har qanaqa proizvoditel o'sha dorisini sotish uchun harakat qiladi, reklamalar qiladi, chiroyli narsalarni o'ylab topadi, xalqlarning ichidan qanaqadir o'sha homilador bo'lganlarni chaqirib, ular bilan masalan, mana bizani doridan homilador bo'ldim deb ich qilib bilamizki, uni doridan bo'ldimi, Allohning xohishi bo'ldi, nima sabab bo'ldi, hech kim aytib bera olmaydi. Shuning uchun reklamalarga berilib bo'lar bo'lmas dorilarni ichish foydani o'rniga ziyon ham bo'lishi mumkinligini yoddan chiqarmang. O'ylaymanki, bugungi bergan qisqa ma'lumotimiz siz uchun yaxshi informatsiya bo'lib asqotadi. Yana kelgusi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.